İstolaken enerji yerleri 74 balandiki yeni 90 eken ayağına yeni 73 eken yan başçamdaki 82 eken endi mana meniki qistirib qo'yilar ekan, taxlaganda mana shu yuqori ekan mana. Shunaqa bo'libdi mana. Stolchasi ham xo'p ko'rinyapti ish qilib. Yaxshi o'rnatgan-a. Tagida qanaqasi bu tushunmadim do'stim. Buni oni ham yig'iladigan taxlanadigan shekilli bu. Mana mashina taxlanadigan ekan mana.